Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qaynoq xabarlar, transfer yangiliklari va ajoyib yangiliklar bilan sizlar har doimgidek Eurozbu futbol kanaldasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin bitta like va kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz. Biz esa videoni boshladik. Surxon va Qizilqum o'z o'yinlarini Toshkentda o'tkazadi. Bo'lajak mavsum oldidan Superliga klublari stadionlarida ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Navoiyning Qizilqum jamoasi maydon maysasini yaxshi holatga keltirish ustida ish olib boryapti. Shu bois jamoa 2022-yilning birinchi davrasini Toshkentda Lokomotiv stadionida o'tkazadi. Termizning Surxon klubi esa oldin xabar berganimizdek, Bunyodkor stadionida mezbon sifatida raqiblarini qabul qiladi. Umumiy hisobda 6 ta klub poytaxt maydonlarida to'p tepadi. Ular Paxtakor, Bunyodkor, Lokomotiv, Olimpik, Qizilqum, Surxon klublaridir. O'z oldiga katta maqsad qo'ygan Neftchi yig'in o'tkazish uchun xorijga yo'l oldi. Elitaga qaytgan Neftchi yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rish maqsadida o'quv mashg'ulot yig'inini Turkiyada o'tamoqda. Bugun kunning birinchi yarmida klub a'zolari Toshkent xalqaro aeroporti orqali tayyorgarlik jarayonining ikkinchi bosqichiga kirish maqsadida Turkiyaga yo'l oldi va tushlikdan so'ng Antalya shahri aeroportiga kelib qo'ndi. Avvalroq jamoa Buxoro bilan o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushgan edi. O'yin Farg'onaliklarning 2-0 hisobidagi g'alabasi bilan yakuniga yetgandi. O'zbekiston Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bahslarini o'zida qabul qila oladimi? Osiyo futbol konfederatsiyasi musobaqalar to'g'risidagi qarorni ma'lum qildi. Bundan kelib chiqadiki, Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichining g'arbiy zonasi bir mamlakatda o'tkazilishi kerak. Agar Paxtakor guruh bahslarini Toshkentda qabul qilmoqchi bo'lsa, UEFA qolgan 4 ta guruhni qabul qilish uchun ham ariza berishi kerak. Hozirda g'arbda faqat bitta davlat barcha guruhlarga mezbonlik qilish imkoniyatiga ega. Bu Saudiya Arabistoni. Sharqiy zonada bunday cheklovlar yo'q. Shu sababli O'zbekiston hali ham Chempionlar Ligasi guruh bosqichini qabul qilishi mumkin. Lekin o'tgan yilgidek Sharq jamoalarini AGMK klubi Dubayga jo'nab ketdi. Jamoa u yerda 2 ta o'rtoqlik uchrashuv o'tkazadi. Yangi mavsumga munosib tayyorgarlik ko'rish uchun AGMK jamoasi o'quv mashg'ulot yig'inini Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida davom ettiradi. Toshkentda 5 yanvar kuni to'plangan va 2 hafta davomida Toshkentdagi Tajriyev futbol maktabiga qarashli sun'iy qoplamali maydonda shug'ullangan konchilar tayyorgarlik rejasini 3-chi bosqichini xorijda o'tkazadi. Deyarli 2 hafta, 20 yanvardan 2 fevral davomida Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida yangi mavsumga qizg'in taraddud ko'radigan AGMK yig'in doirasida 2 ta nazorat o'yinlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Uchrashuvlar sanasi va bo'lajak raqiblar haqida keyinroq batafsil ma'lumot beriladi. O'quv mashg'ulot yig'inda darvozabonimiz Valijon Rahimov va tayanch yarim himoyachi Abdulla Abdullayev O'zbekiston milliy jamoasining Dubaydagi yig'inida ishtirok etayotgani bois qatnashmaydi. AGMK Dubaydagi Jabal Ali sport kompleksiga qarashli mehmonxonaga joylashadi va bugun kunning 2 yarmidan yig'inga kirishadi. AGMK klub matbuot xizmati jamoaning Dubayga yo'l olgan to'riq tarkibini ma'lum qildi. Murabbiylar shtabi bosh murabbiy Mirjalol Qosimov, katta murabbiy Aleksandr Valkov, yordamchi murabbiy Hikmat Ergashev, fitness murabbiy Xayrulla Karimov, jismoniy tayyorgarlik bo'yicha murabbiy Marat Ahmerov, darvozabonlar murabbiyi Pavel Bugala, tahlilchi Vitaliy Lushachev, jamoa ma'murlari Ruslan Shaymardanov, Sherzod Yunusov, shifokor Elior Kamalov, massajistlar Abdulla Rizboyev, Nurbek Jurayev, operator Sherzod Boyirov, futbolchilar darvozabonlar Botirali Ergashev, Dilshod Yoqubov, Jamoliddin Hikmatov. Himoyachilar Dilshod Ahmadaliyev, Mirg'iyos Sulaymonov, Sardor Rahmonov, Andrey Mishinka, Anzur Ismoilov, Iskandar Businov, Akram Komilov, Sheroz Jalolov. Yarim himoyachilar Sanjar Tursunov, Mirjamol Qosimov, Murod Toshmatov, Nodir Abdurazzoqov, Ixtiyor Xonuminov, Shohrux Gadoyev, Xurshid G'iyosov, Alisher Jalilov. Hujumchilar Zafar Polvonov, Bobir Sobirov, Aleksandr Kasyan va Martin Buakke. Navbahor transfer narxi 450 000 euro bo'lgan legioner bilan shartnoma imzoladi. Yangi mavsumga tayyorgarlikni Turkiyaning Antalya shahrida olib borayotgan Navbahor tarkibi yana bir legioner bilan to'ldirildi. Serbiyalik hujumchi Zoran Marušić jamoa bilan shartnoma imzoladi. Marušić 1993-yilning 29-noyabrida Serbiyaning Klina shahrida tug'ilgan. Marušićning transfer market portalidagi transfer narxi 450 000 euro etib belgilangan. Navbahor, vidim se skoro. Ya ochen rad budu igrati za vašu komandi. Fanati, uvidimo se na stadion i starajte se što budemo čempionat Uzbekistana. Surxon tojikistonlik legioner bilan kelishuvga erishish arafasida.
Toshkentda yig'in boshlagan Surxon jamoasida kutilgandek sezilarli o'zgarishlar boshlandi. Yaqinda kanalimiz orqali xabar berib o'tganimizdek, ispaniyalik Jordi Fabregat Valmania klub bosh murabbiyiga aylandi. Mazkur mutaxassis yangi jamoasi bilan yig'inga kirishdi. Tarkibda o'zgarishlar katta. Ispaniyalik legionerlar borasida ma'lumotlar berdik. Shuningdek, tojikistonlik futbolchi Zoir Juraboyev ham Surxon klubida taklif oldi. 24 yoshli himoyachi bungacha Istiqlol klubida to'p surgan. Darvoqa 2018-yili Juraboyev Bekobodning Metallurg jamoasi sharafini ham himoya qilgan. Agar tomonlar kelishuvga erishsa, Tojikiston terma jamoasi himoyachisi yangi mavsumni Surxon tarkibida o'tkazadi. O'rtoqlik o'yini Energetik Bugo 6ta gol urilgan o'yinda Shaxtyorni mag'lub etdi. Legionerimiz Abduxoliqovdan dubl. Energetik Bugu va Soligorskning Shaxtyor jamoalari o'rtasida o'rtoqlik o'yini yakunlandi. Qayd etish kerakki, Energetikning O'zbekistonlik hujumchisi Bobur Abduxoliqov 3 daqiqa ichida Belarusning amaldagi chempioni darvozasiga 2ta to'p kiritdi va bahs taqdirini hal qildi. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarim shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.